Okey, menga qishloq kerak. O, nihoyat qishloq. Hoy, yigitlar, menga xizmat qilasan. Ender Dragonni o'ldirishga, tushundinglarmi? Menimcha yo'q. Bo'pti, biz bunday qilishimiz kerak. Xo'sh, bunday yasab olamiz, bularni qo'yib qo'yamiz. Hoy, menga xizmat qilasan yoki bu qishloqni portlataman. Tushunarli. Qishloqda saram qolmadi. Yo, yangi qishloq, ajoyib. Hoy, menga yigitlar xizmat qilasizlar. Okey, daraxt chopishdan boshlaymiz. Hoy, seni bolalaring ishlasam bo'ladimi? Endichi. Ha, tushundi menimcha. Okey, olmos, yo, olmoslar. Ye. Sen o'lasan. Okey, olmosdan kiyinib oldik. Yo, to'xtanglar. Yo, what the fuck? Olmoslar ko'payib ketdi, olib kelish to'xtanglar. Yo, buni ta'riflab ketdi. Til ojiz. Yo, qayerga yugurib ketding? Tushunarli. Так. Endi biz lava ko'l qidirishimiz kerak va mana lava ko'li. Xo'sh, suv chelakni qo'y. Bo'lsa. Bo'pti, oxirgi bo'lakda qo'yinglar, Netherga ozgina qoldi. Ye. Nima, seni ko'zing qiyshiqmi? Rostdan qiyshiq ekan. Bo'pti, sen shu yerda qolasan. Okey, hamma portalga kirsin. Xo'sh, endi biz Nether qal'a topishimiz kerak. Lava ko'l. Yo, sen bizga yordaming kerak. Yo'q, hammaga chiqib ol demadim. Sen ko'tara olasanmi o'zi? Yo, menimcha apti burilyapti, yo. Yo, what the fuck? O'zimizni eski ustida qo'ymasin, yo'l quramiz. Yo, parkur o'tamiz. Ye, tushib ketdimi? Ha, bo'pti. Xo'sh, bularga tegmanglar. To'xta, unga tegma. Nima desa ham tegma, tushundingmi? Yo'q, u seni aldayapti. Unga tegma, u sifat bilan hech narsa qila olmaydi sen. Yo, what the fuck? Tegma unga, yo'q. Bo'ldi, tamom sana. Okey. Так, mana nihoyat Nether qal'a. Xo'sh. Hoy, bular bilan o'zim gaplashaman. Xo'sh, browserlar bilan gaplashsam bo'ladimi? Yozsak bo'ladi. Ular bilan birga uxlashimiz mumkin ekan. Boringlar, uxlanglar. Okey, yo, nihoyat spawner. Okey, olovli tayoqchalarni olib kelamiz, ender pearllarni yasaymiz. Bo'ldi, yo. Okey, biz endi Ender Dragonni o'ldirishga boramiz. Yo, what the fuck? Shuncha vaqt o'tib ketibdi-ku. Tezroq biz vaqt mashinasini qo'shishimiz kerak. Mana vaqt mashinasi. Okey. Bu yerlarni ko'rish, bu yerga kirish mumkin emas. Nega? Yo, what the fuck? Bo'pti, tushunarli. Okey, vaqt mashinasini ishga tushir. Menga yangi qishloq kerak. Okey, bu menmi? Hoy, men sizlarga xizmat qilasizlar yoki men bu qishloqni portlataman. Да, hozir mening vaqtim. Hoy, bro, mana senga unda. Okey. Hamma Ender Dragonni o'ldirishga boradi, tushundinglarmi? Hech kim Ender Pearllarni. Yo, qalay kimdir kirib chiqsin. O, bu yerda oltin olma, oltin olma, yo, oltin olma. Ye. Bez miya-ku. Bo'pti, bu shu yerga tashlab ketamiz. Так, biz endi Ender Dragonni o'ldirishga ketamiz. Yo, otishni to'xtatinglar, shu yerga o'langlar. Так, xo'sh. Endi portalni qidirishni boshlanglar. Yo, portalni topdinglarmi? Yo, menga ko'zlarni beringlar. Okey, hamma portalga. Tushundinglarmi? Yo'q, qilma u ishni. Yo'q, joyiga qaytar. Joyiga qaytar. Yo'q. Hoy, portalni ber. Yo, portal. Nima bir стак алмаз ga? Hoy, mexanizmni qur. Okey, aqlli bo'lasan. Xo'sh, hamma portalga, let's go. Oh, bro, ahvoling yaxshimi? Ahvoling yaxshimi? Hoy, buni vaqti emas-ku. Xo'sh, o'ldiringlar. Yo. Xo'sh, biz Ender Dragonni tezroq o'ldirishimiz kerak. Otinglar, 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 otinglar. Yo, yaxshi yigitlar, tutib turinglar. Xo'sh, tutdinglar buni. Ushlab turinglar, qo'yib yuboringlar. Okey. Yo, va nihoyat Ender Dragon o'ldirildi. Dunyo rekordi o'rnatildi.